Xo'sh, hammaga salom. Sizlar bilan bugun Zeus. Sizlarni yangi videoda ko'rib turganimdan xursandman. Kanal yangi. Bugun birinchi video. Xo'sh, bu kichkina orolchada biz 100 kun survival qilamiz va qo'limizdan kelgancha shu orolni rivojlantiramiz. Artip, bugun salomlashib qo'ying. Barchaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Arti bugun. Xo'sh, mana obunachilaringizdan bittasi tanisa kerak. Ko'plari ham tanishi mumkin, chunki mani YouTube'da judayam ko'p obunachilarim bor. Почти 2000 ta obunachim bor, lekin YouTube kanalim o'chib ketgan. Xush kelibsizlar. Unda boshladi 100 kun challenge. Shu orolni 100 kun challenge ketdik. Да, to'g'ri aytdilar. Hozir ko'rib turgan Voy, orolinglarni och qoldim. 100 kunda rivojlantiramiz. Go. Birinchi daraxtlarni o'yib olamiz. Buni daraxtlarni buzish kerak, keyin orolni tekislab olamiz. Mana daraxtlarni bersangiz, men toshli boltalar, kirkalar yasab beraman. Sigir bo'lib, bir narsa yasab olamiz. Pechkadan go'shtdan qolamiz. Tashlab qo'yavering. Bitta sumka kesib, hammasini solib qo'ying. Tosh chiqmayapti menga. O, ko'mir topdim. O, temir. Kanalimiz rivoji uchun like obunasidan chiqmasin, ovqatlanayotganlarga yoqimli ishtaha. O'g'richa mana bunday beradi-yu. Tepaga chiqa olaymi? Mana bu yerda temir, ili yana tosh, temir shunaqa narsalar topdim. Mang. Lapatam kerak bitta. Yo, keyinroq mayli. Lapata biz o'zi boshlaymiz, tekislab. Voy, o'zi kechqurun qo'y topish kerak. Voy, O'zi boshlaymiz. kechqurun opasini biladi bu yerni. Hozir. Lapata. Hozir. Katalashtirmay, bo'ldi. Mana. Buni kesib tashlaymiz. Urug'larni hammaga qo'yamiz, ularni toki rivojlantirganimiz uchun kichkinagina fermacha qilib qo'yamiz. Aytgancha, like, podpiska bosasizlar degan umiddaman, chunki yaqinda 3 ta obunachi bo'lmoqchimiz. Agar shu video 3 ta like yig'sa, keyin qism chiqadi. Да. Qancha tez yig'sa, shuncha yaxshi. 3 ta likedan keyin qism. 3 ta like. Zombi uryapti. Voy, o'ldim men. Voy. Ma, keldim. Sizga chalg'igandim. Voy, bekor go'sht yedingiz. O'ldirdim. Ukam aytdi, 3 ta obunachi dedi, lekin menga obuna qiziq emas hozirchalik. 3 ta like bo'lsa, keyin qism chiqadi. Endi hammamiz o'zbekmiz. Bir yoqadan bosh chiqarib shu kanalni rivojlantiraylik. Hali men faqat Minecraft o'yinini o'ynamayman, boshqa o'yinlarni ham o'ynayman. Hali kanal rivojlanaversin, keyin yana har xil o'yinlar o'ynab videoroliklar qilamiz. Orqangizdan skelet qolibdi. Birinchi kun juda qiyin kechyapti. Yerni ichiga qo'shib keting. Ustingizni ko'mib Hozir qo'ying, qochib man hozir ketamiz. bo'laman. Voy. Yerni ichiga kiring. Palakat. Ha. Palakat. Narsamiz hammasi ketdi, bolalar. Qayerda edik? So'ngda. Hammadi. Voy, Juda narsalarni kech bo'ldi. qarang. Yerga kiramiz. Bo'ldi o'sha endi. Narsalar G'orda yashab yozib qolamiz, boshqa iloji yo'q. Narsam qani? Bilmayman, bu tarafda edingiz. Voy, palakat. Narsam qani mana? Ke, ke. Voy, nima narsa? Kech emas. Bitta o'ylaman. Jonlar bilan o'chgan narsalarni o'ldiraman. Yetmayapti, yetmayapti. Voy, kesam. Kesam, kesam. Yer chekish kerak. Voy, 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 ketib qol, Voy, ke, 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 voy, o'laman hozir. Ketib qol, ketib qol. Nima tunaga ketgan qoladi. Shu vaqtincha o'tib, ey, uncha. Uncha o'tib, ey, uncha. Ichkariga kirib Voy, o'tib. yonsa jon. Voy, kirmadim. Kirmadim. Chekka. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, Belli, voy. belli. Birinchi kun вообще. Hozir yes qilamiz. Hozir o'ldiraman. Yana bitta yesin. Bo'ldi. Voy, suyak berdi. Mabodo bu yerda It boqamiz. eski baroqoyga o'xshab. Birinchi kun uchun yaxshi taassurot bo'lmadi, bolalar. Sheydan bazacha qurib olamiz boshlanishiga. Tosh bormi? Bor. Temir ham bor. 2 3 ta nima kerak olaylik. Mana bu yerda. Shu yerda vaqtinchalik jo'natamiz, jonimiz yo'q, ertaga ovqat qilish kerak. Вообще jon yo'q, olib qolamiz. Hozir go'sht olaman. Biz qanday bo'lamiz sizlar? Daraxtdan olmayman. Ertalab bo'ladimi? Keling, sizlar qo'shib beraman. Biroz keyin aytib boshlaymiz. Yo'q, tur. Ketadi. Tugatdi уже. E, bu yoshlik. Qilich. Ket, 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 ket. Go'sht. Oh, bismillah. Lekin uncha yaxshi. Ertalab bo'lsa uyda xo'sh, unga uncha yaxshi, lekin keyingi qismda rivojlantirib taslaymiz. Qo'limdagi qarang. Qo'limdagi Va temadan hisoblasana. Уже rivojlanish boshladik bo'ladi. Bunga shukur bo'ladi, lekin hali bu to'xtaydigan emas. Ha. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка bosasizlar degan umiddaman. Kommentariyaga o'z challenjlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. E, suv. Suv keladi. Suv keladi, siz. Suv keladi. Yo'l qazman, yo'l qazman. Ye, To'g'ri, to'g'ri. Masalan, nima hozir hozir. Ha, kelaman. Hozir suv bo'ladi. Ha, kira olaman. Endi yo'q. Tez qazing, Hozir 2 minut. Nafas ekan. Yo'q, ochildimi? Yo'q, yo'q, Bu bilan qancha? Hozir. Mana latta bordi, mana, mana, mana. Mana o'zim. Bu tashqariga ketdik, tashqariga. Yo'q, ertalab. Yo'q, yo'q. Shu pastga yuraylik, kirkaysa berammi? Boltaxon, bolta. O'zimda. Kirkaysa berammi? Hozir. Boltaxon, mana keyin aytamizmi? Yo'q, pastga, pastga, pastga. Значит, chiqamiz. Mana tarafdan boshlanadi. Bu yoqda. Yo'q, to'g'ri. Ha, birinchi. Nima qilyapsiz? Bundan shaxsan bo'lsa, chetdan kelamiz sekin. Sizga to'g'ri tushunishingizmi? Tepa qilish emas. Endi hamma biladi. Ertaga ikkovimizda. Ertalab bo'lgan video tugaydi. Xo'sh. Ha, birinchi kunimiz bilan shunda. Keyingi kun aniq 3 kun yashab qolamiz bo'ladi. Keyingi videoda 3 kun yashadi, 3 kun katta bo'ladi. Xo'sh, bizlar shu vaqtga ketgan yarasha. Hop, bu paytlar. Lekin bunday qilamiz. Keyingi video chiqish uchun bitta like давай so'raymiz. Bitta like. Shuni bitta like, bitta like. Ishlamasi to'g'ri. Просмотр lar ko'p, zo'r bersa, уже ko'tarishni ham boshlaymiz. Bizlar o'rta o'rta bo'ladi. Cho'k shunaqa chiqaramiz, chiqaramiz. Nima desak qo'shimcha. Ketdik. Go. Свет bormi? Albatta. Nima olgan свет larni chiqsak, jonga foydalanaylik. Yo'q. Bu yaxshi. Mana qilish kerak, bitta bittasi. O'rtaga tegmas kerak. Bir tosh qo'yamiz. Ha, yo'q, turaversin. Balki turib, turib, uzoq. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Ha. Bizdan davom qilish kerak. Так, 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 так. Yer bloklanishmi? Nima qilamiz? Yer tekshirish, tekshiradi. Yer tekshirish emas. Nima qilaman, bo'laman. Nimaga nima qilib tosh? Nima qilaman? Hamma yerdan bering. Yo'q, pastga emas, nima qilaman? Mana shuni to'g'ri pastga ketaman. O'rniga kamerada chiqib, keyin qaytaman. Unda siz tashqariga chiqib, daraxtlar qo'ysangiz bilan. Endi vaqtni aytamiz. Ha. Video chekkan. Уже, ha, свет tashlab, g'or to'pim. Свет так. Hammasi. Keyin siz bilan. Xo'sh, qanday ochmaga qo'ygan ochadi. Ha, qo'sh yerga ketsangiz ham, tashlab ham. Shuni? O'zim ketishim. Qizil bo'ldi. Keyin boshqa. Qizil joy bor edi. Telefon Mana tashqariga chiqishim yo'q, hech kim. Desam, ertalab уже. Bu yaxshi ketdi. Hamma daraxtlarni buzib Daraxt bilamiz, bu yerda birgina. Kimlar salom. O, kim to'pdi? Salom. Mana daraxt qo'ysam, qo'y, qo'y. Yo'q, keyingi o'zi daraxtlar uchun qo'ysangiz, o'sha qumdan. O'sha Yer bilan qo'y. Tomorqa qilamiz. Skelet bilan so'ygan ishlatmang. Tomorqa bilan ip o'qishga ishlatamiz. Bu yerda qo'shib o'rgangan, nima deymiz? Chet to'g'ri suni qo'yamiz. Stop, ajoyib tursin. Bitta sunduq. Mana shuni ustiga ishlab 100 emas. 3 so'mdan 20 so'm ishlagan. Taxtani tashlang, o'sha Aka. Verstagman. Verstag keyin nechta cho'p tashlang? Shuni. Teshik qani? Teshik Yo'q, qani? qo'y. Teshik Verstag kerak. qani? Teshik qani? O'sha Mana verstag. mana kelib pastga. Tashlang. Hozir. Taxtani. Suv qo'ymang. Bitta qo'yman, hozir. Mana shuncha. Ana, sandiq ichida cho'p tashlang, tashlang. Cho'p to'g'ri bilan. Aytaman. Tushmaydi. Bu yerga bittasi qo'yish kerak. Lekin hozir tashlaymiz. Xo'p. G'or oldi ko'p qorong'u ketgan. Mayli. Hech kim topmasligimiz mumkin. Qo'yish mumkin emas. Juda ikkinchi qo'yam taxt. Bu o'tin. Tomorqalarga yordam qilamiz. Hali bu yerda rivojlanib ketadi. O'tinni sizlar o'tinni. Bepul. Chaqib o'tinni. Lava ekan. Shu bilan shunga ayirishadi. Boshqa ketadi daraxt ekan. Oxiri cho'p o'shani. Ayirib qo'ymaydi. Boshqa ketadi daraxt o'sha. Ey, xona. Birga olamiz. Uni Daraxtlar hozir chashamiz. Lava topib o'sha. Nechinchi Уже birinchi kunimizga chiqib qo'ydik. Ko'p ish mana shu. Zamir bilan yarim kun davom etamiz. Biz cho'chqa yemaymiz, yo'q. Hali ovqat tashlaymiz, to'planib ishlatmaymiz. Kerak. Daraxtmi? Ishlatamiz, uyamizni qo'yamiz. To'planamiz. Lekin ishi yaxshi, chiroyli. O'sha daraxt. Like, подписка bosasizlar degan umiddaman. Bir kun degandik, Minecraftda kun tez o'tgani uchun 2 kunni bir kun hisobda olib, bugungi videoni tugatishga qaror qildim. Yo'q, 2 kun yashadik, tamom. Endi. Bir kun. Ko'p qisqa bo'lib ketadi. Voy. Mana shunaqa chiroyli atmosferada videoni tugatamiz. Obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Yangi video chiqishi uchun like, obuna bu motivatsiyaga teng. Hammaga xayr. Man videoni oxirigacha ko'rolmadim, ko'rolmadim, chunki temirlar qazyapman hozir ham. Hammaga xayr.